Ölçülük işte böyle ölçülük hafta böyle 19. Отопление 4. Отопление زور. Так, 55. Panjiba, ana xudo o'ylab, man chi мегирам, panjiba yerda xonaga yoza ремонт qilib мегирам, ana xudo gashte. O chor xonaga xona incha. To'rt xona, ikkinchi этаж, 93 kvadrat metr. Adresimiz Sharq bozorchadan kirdingizki, gastronomga boraverishda o'ng qo'ldagi to'rt этаж li панельный дом lar. Xo'p, uyimizni ikkita balkoni bor, mana bu birinchisi. Ремонт i yo'q uyimizni. Санузел совмещенный, to'rt xona. Bugun birinchi kun sotuvga chiqishi, narxini 56 ming dedilar, yana ozgina savdosi bor. Mana bu ikkinchi balkondan ko'rinishi. Oy yuzidan nur yog'di simsim. Yur, muhabbat, ketdik bu yerdan. Shirin tushlar ko'rsin sevgili. Yur, muhabbat, ketdik bu yerdan. Biz ketsak, yer kengayib qolar, osmonlar ham yelkayib qolar. Bir qora ko'z jilmayib qolar.